Bugun dunyoda, ayniqsa Osiyo mamlakatlarida Xitoyning Uxan shahridan tarqalgan yuqumli koronavirus haqida turli ma'lumotlar tarqalishda davom etmoqda. So'nggi xabarlarga ko'ra, virus qurbonlari soni 80 dan oshgan. Uni yuqtirib olganlar esa 2,5 mingga yaqinlashib qolgani aytilmoqda. Tabiiyki, ushbu virusning O'zbekistonga kirib kelmasligi uchun allaqachon muhim choralar ko'rish boshlab yuborilgan. Hozircha bizda bu virus bilan bog'liq kasallanish holatlari rasman qayd etilgani yo'q. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan hozirgi kunda Xitoyda aholi o'rtasida koronavirus turkumiga kiruvchi virus yuqishi natijasi kelib chiqqan zotiljam, ya'ni pnevmoniya kasalligi paydo bo'lgani va tarqalayotgani e'lon qilinmoqda. Kasallikning oqibati o'lim holati bilan tugayotgani ko'pchilikni sarosimaga solayotgani ham sir emas. Ayni paytda Uxan shahrida karantin holati joriy etilgan. Bemorni davolayotgan shifokor va hamshiralar ham ushbu kasallikni yuqtirib olishgan. Bemorlarda asosan nafas olish qiyinlashishi, bo'g'ilish holatlari va tana haroratining ortishi kuzatilmoqda. Bundan tashqari, har xil saytlarda aytilayotganidek, koronavirusga qarshi vaksina hali yaratilmagan. Hozirda mazkur kasallikka chalinganlar Tailand, Singapur, Vietnam, Fransiya va Amerika Qo'shma Shtatlarida ham aniqlangan. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarida esa hozirgi kungacha ushbu xastalik bilan kasallanganlar ro'yxatga olinmagan. Respublikani qo'shni respublikamiz Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston bor. Ham davlatlarga ushbu kasallik kirib kelgani yo'q. Faqatgina Olmaotada o'quv taktik mashg'ulotlar o'tkazildi. Ya'ni koronavirus kasalligiga qarshi gumon qilingan holat bo'lganda qanday qilib yordam ko'rsatiladi? Uni qanday qilib izolyatsiya qilinadi va aholiga tarqab ketmasligini oldini olish maqsadida aeroportdan, samolyotdan bemorni kutib olishdan tortib, shifoxonagacha yotqizilgancha bo'lgan jarayonni video syomka qilingan va o'quv taktik mashg'ulotlari internet tarmoqlarida tarqab ketgan. Xuddi shuni oldini olish maqsadida bizda ham o'quv taktik mashg'uloti o'tkazilgan bo'lsa-da, aeroportlarga chiqish shifoxonalarimiz tomonidan, shifokorlarimiz tomonidan, sanitariya binosi oshidagi agentligi xodimlari tomonidan o'tkazilgan jarayonlar video syomkaga olinmadi va xalqqa tarqalib ketishini mana shu panika bo'lmasligini oldi olindi. Lekin O'zbekistonda ham bugungi kunda tayyor holat, ya'ni ushbu kasallik gumon qilingan bemor kelsa, uni samolyotdan kutib olib, shifoxonagacha o'tkazilgan bo'lgan jarayonni nazorat qilish va shifoxonada ushbu kasallik bemorini davolashga bo'lgan ehtiyoj qoplangan va bugungi kundagi tayyor holatdagi ekanligimizni yurtdoshlarimizga tushuntirishimiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda Xitoyda umuman Uxan shahrida bo'lib turgan o'zbekistonlik fuqarolarning video murojaatlari aks etgan lavhalar ham kuzatilmoqda. Bu borada mutaxassislar nima deyishadi? Ushbu studentlarning taqdiri, ushbu studentlarning bir nechasi qishki kanikul davrida uyga kelgan bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi ota-onasini bag'rida. Qolgan studentlarning taqdiri ham elchixona tomonidan to'liq nazoratga olingan. Agarda imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, mana shu gap tarqatayotgan odam familiya, imi, ochso, pasportni danlari bilan aytsin. Sog'liqni saqlash vazirligi mutaxassislari fuqarolarimizga Xitoyga umuman olganda zarurat bo'lmaganda vaqtinchalik xorijga chiqmaslikni tavsiya qilmoqda. Hukumatimiz tomonidan esa barcha zaruriy chora-tadbirlar ko'rilmoqda va fuqarolar boxabarligi oshirilmoqda. Ma'lumot berilishi ayni paytda Uishan shahrida o'quv mashg'ulot yig'inini o'tkazayotgan O'zbekiston boks terma jamoasi ham yurtimizga qaytmoqda. Jizzaxda koronavirusga chalinganlar borligi ham haqiqat emas. Tarqatilgan suratlar yuqorida ta'kidlanganidek, Qozog'istonda o'tkazilgan o'quv mashg'ulotlari paytida olingan. Lobar Mirsoatov va Nodir Xolmatov, yoshlar.